بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان آي روزاسını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Buyuk Ramazon oyining kechalaridan birida ushbu muhtasham masjidda siz bilan bizga ma'rifiy suhbat o'tkazish imkonini bergan Alloh taologa son-sanoqsiz hamd va sanolarimiz bo'lsin. Va bu ma'rifiy suhbatni hammamiz uchun manfaatli bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Hammamiz yaxshi bilamiz, siz bilan biz ojiz bandalarga Alloh taoloni bergan ne'matlarini son-sanog'i yo'q. Juda ko'p ne'matlarni Alloh taolo siz bilan bizga bergan. Biz ojiz bandalar o'sha ne'matlarni qadriga yetishimiz maqtub. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, o'sha ne'matlarni qadriga yeta olmaymiz. Ko'proq ne'matlarni qadrini ne'matni qo'ldan chiqarganimizdan keyin, fursati o'tgandan keyin tushunib yetamiz. Undan keyin afsus, nadomatlar bo'ladi. Attang bilmabman ekan. Ne'matni behuda o'tkazib yuboribman, qadrini bilmabman degan afsus nadomatlar bo'ladi. Bu hamma tarafdan bor. Hattoki xalqning ichida maqollarga aylanib ketgan holatlar bor. Misol uchun oldingdan o'tgan suvning qadri yo'q deydi xalqda. Suv oqib turibdi kechasi kunduzi yil davomida. O'tasan, ketasan, qadrini bilmaysan. Cho'lga chiqib chanqab qolsang, keyin suvni nimaligi esingga tushadi. Haligi oldingdan o'tib turgan suvni har tomchisi gavhar bo'lib ko'rinadi, lekin afsuski yo'q. Shoirlar she'r qilib aytadi: "To yetim bo'lmaguncha bilmas otani qadrini." Ota bor, ona bor, buyuk ne'mat. Lekin bola o'sha ne'matlarni qadrini bilmaydi. Ularni aytganini qilmaydi. Behurmat qiladi, beparvo bo'ladi. Ular vafot etib ketgandan keyin qadr bilinadi, afsus bo'ladi, nadomat bo'ladi va boshqa holatlar bo'ladi. Aza, bizi dinimiz, ruhiy tarbiya, hamma mashoyixlarimiz, hammamiz katta bo'laylik, kichik bo'laylik, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, siz bilan bizga Alloh taolo bergan ne'matni qadrini bilishimizni tavsiya qilishadi, o'qitishadi, o'rgatishadi, aytishadi, nasihat qilishadi. O ne'matni qadrini bilish qanaqa bo'ladi? Deyilsa, ba'zi bir kishilar aytadiki, ne'mat ko'p. Misol uchun ne'mat mulkdan iborat deylik. Birovning yaxshi hovli joyi bor. Uni qadriga yetaman desa, o'sha hovli joyga yaxshi qaraydi. Behudadan behuda hannasalarni urib, devorlarini chizib, suvoqlarini tushirib, eshiklarini tepib ochib, sindirib,
yoki shunga o'xshagan qo'pol muomala, qadrini bilmasdan har xil narsalarni ishlatib, bir yil yarim yilda qarab bo'lmaydigan darajaga keltirib qo'ysa, demak bu odam o'sha uy ne'mati, hovli ne'matini, uning qadrini bilmadi. Qadrini bilganda ana shunday bo'lishiga yo'l qo'ymasdi. Bugungi kunda odamlarning ko'piga ne'mat bo'lib ko'rinayotgan narsalar avtoulovlar. Hamma iloji boricha chiroyliroqini odamlar ko'rsa og'zi ochilib qoladiganini olishga harakat qiladi. Uni endi har kuni artib, yaltiratib, hamma tarafini ustalarga ko'rsatib, moyini vaqtida almashtirib, gard yuqtirmasdan silab sepab olib yursa, nima? Ne'matni qadriga yetyapti bu deydilar. Qaramasdan chang bostirib, loy bostirib, hamma yog'i zang bo'lib, moyini yaxshi almashtirmasdan buzilib qolib, borib-borib to'xtab qolsa, tuppa-tuzuk narsa edi, shu ne'matni qadriga yetmadi, bu mana endi piyoda yuribdi deydilar. O'sha Alloh bergan ne'mat sog'lik, salomatlik, sihhatli bo'lsa, shu sog'liqni saqlash bo'yicha kelgan tavsiyalarga amal qilib, vaqtida dam olib, vaqtida jismoniy tarbiya bilan shug'ullanib, sog'liqqa zarar yetkazadigan narsalarni qilmasdan, yemasdan, ichmasdan, hammasini hisob-kitobini qilib, vaqti-vaqti bilan sog'liq mutaxassislariga ko'rinib, ana sog'lig'ini nima yaxshi ushlab yursa, mana bu odam sog'lig'ini qadriga yetyapti, deyiladi. Uni qilmasdan rasvoyi radda balo bo'lib, ichib, chekib, sog'liqqa zarar yetkazadigan narsalarni qilib, keyin yo'talib, aksirib, borib kasalxonaga yotib qolsa, bu sog'lig'ini qadriga yetmadi, deyiladi. Sog'liq oilada, ne'mat oilada bo'lishi mumkin. Yaxshi chiroyli oila bo'lib, er-xotin bir-biriga muhabbatli bo'lib, bolalarini go'zal tarbiya qilib, ota-onasini hurmat qilib, oilani chiroyli ravishda ushlab yursa, bu oilani qadriga yetyapti dedi. Har bir a'zo qadrlanyapti, oilani ko'rgan odam havas qilyapti, chiroyli yurishibdi. O'zaro muomalalari ehtirom asosida. Er-xotin bir-birini hurmat qiladi. Bolalar ota-onasini hurmat qiladi, ota-ona bolaga mehr ko'rsatadi va hokazo. Ana bunda ham nima deydi? Oilani qadriga yetdi yoki haliqa bo'lib buzilib, ayrilib bir-birimdan yuz ko'rmas bo'lib ketsa, tuppa-tuzuk oila edi, shu qadriga yetmadilar, mana ne'matdan mahrum bo'ldi, deyiladi. Mana shu gaplarni ne'matni qadriga yetish deyish bizi dinimiz o'lchovida mumkin emas. Bunaqa ishlar ne'matni qadriga yetish emas, ne'matni mahkam ushlash uchun harakat qilish. Lekin mehnat ne'matni qadriga yetish tamoman boshqacha bo'ladi. Kattadir, kichikdir, nima ne'mat ham insonga yetsa, banda buni menga Alloh berdi. Allohdan boshqa hech bir zot menga buni bir zarrasini ham bera olmaydi. Mana shu ne'matni menga yetkizgan Allohga shukr bo'lsin deb, demak tan olishi ana o'sha ne'matni qadriga yetishni boshlanishi bo'ladi. O'sha mashinami, hovlimi, sog'liqmi, tijoratmi, boylikmi, ota-onami, oilami, tinchlik, omonlikmi, nima bo'lsa bo'lsin, kattasi yu kichigi faqat va faqat Alloh tomonidan beriladi. Mabodo biror inson vositachi bo'lsa, u vositachi beruvchi emas. Eng ne'matni tanish, qadrini bilishni asosi shu yerda. Bu menga Allohdan keldi degan chin qalbdan ishonch bilan insonning qalbi to'lishi kerak. Ana shunda ne'matni qadri ulug' bo'ladi. Bir odamni bergan nima yo'q, odamlarni Robbisini bergani nima orasida farq katta. Katta bo'lganda Alloh bilan bandani orasida qancha farq bo'lsa shuncha bor. Ana biz mana shuni o'rganishimiz kerak.
o'zimizga zarracha ne'mat yetsa ham bu menga Robbimdan yetdi. Allohdan boshqa hech kim menga bu ne'matni bera olmaydi. O'zimizni olaylik, ko'z ne'mati, burun ne'mati, quloq ne'mati, har bir narsa kim bera oladi bizga? Agar bitta kiprigimiz tushsa, butun dunyo birga bo'lsa, bizga o'sha kiprigini bera olmaydi o'zidan qilib. Mumkin emas. Faqatgina Alloh beradi. Ana mana shu boshlanish shu. Alloh menga shuni berdi. Alloh o'zi berib qo'yib tarqimaydi, o'sha ham turadi. O'sha ham turadi. Sog'lig'ini menga Alloh berdi. Agar bir kun sog'lig'im bir lahza Allohning inoyatidan chetda qolsa, men kasal bo'laman. Sog'lig'imni ushlab turish ham Allohning ne'mati. Va boshqa narsalarni hammasini shunga taqqoslanadi. Ana endi o'sha har bir ne'mat faqat va faqat Allohning o'zidan yetishini e'tirof qilib, tushunib, iymon keltirib mustahkamlab butun vujudiga singdirib olgandan keyin ne'matga shukr qilishga o'tiladi. Ne'matning shukri ikki qismdan iborat bo'ladi. Ma'naviy shukr. Alloh o'zi shukrga buyurgan. Ana shukrli vali validay Qur'onda bor. Menga shukr qil deydi Alloh. Ana ma'naviy shukr ne'mat bergan zotga maqtov til bilan aytib, dil bilan tasdiqlash. Allohga hamd bo'lsin, shukr bo'lsin, maqtov bo'lsin, menga sog'liq ne'matini berdi. Til bilan aytiladi, dil bilan tasdiqlanadi. Agar shuni aytmasa inson ne'matga noshukr bo'ladi. Dilida e'tiqod qilyapti, tilida aytib tasdiqlayapti. U avvalgi aytgan ne'mat faqat Allohdan degan aqidani takrori bo'ladi. Haqiqiy shukrona esa ne'matni ne'mat beruvchi zotni rozi qiladigan tarzda tasarruf qilish bilan bo'ladi. Odatdagidek qalaysan, sog'lig'ing yaxshi bo'lsa, Allohga shukr, yaxshi, Xudo sog'lig'ini berib turibdi deb qo'yib ketaversa, u bo'lmaydi. O'sha sog'liqni Allohni rozi qiladigan tarzda tasarruf qilsin. Alloh sog'liq qo'yibdimi, shukr qilib Allohga ibodat qilsin. Alloh halol degan yo'ldan yursin. Alloh menga nima sog'liq berdi deb sog'lig'ini haromga ishlatadigan bo'lsa, u shukrona bo'lmaydi. Allohga shukr, menga sog'liq berdi deb sog'lig'ini noshariy ishlarga saqlaydigan bo'lsa, bu shukrona bo'lmaydi. Hamma narsada shu, mashina ham shu. Mashinani yuvib, tarab, moyini moylab, o'zini yaltiratib, harom ishga minib borsa, u shukr emas. Shuni haloliga, oilasiga, ishiga, ibodatga, masjidga, odamlarga yaxshilik qilishga ishlasin. Harom xarij, gunoh ishlarga, o'ziga ham, xalqiga ham, eliga ham, yurtiga ham befoyda ishlarga ishlatish o'sha mashina degan ne'matni noshukurligi bo'ladi. Kufrona ne'mat deyiladi buni. Mana shu narsa hamma ne'matlarga tegishli. Hamma ne'matlarga tegishli. Qaysi bir banda haligi aytilgandek o'ziga Alloh taolo tomonidan berilgan ne'matni haqiqatini tushunib yetsa, butun vujudi bilan, joni dili bilan bu ne'matni menga Allohning o'zi berdi, Allohdan boshqa hech kim bera olmasa-da, bu ne'matni bergan zot menda shu ne'matni tutib ham turibdi, foydasini ham chiqaradi o'zi deb turib, Allohga shukrlar aytib va ne'matni Alloh rozi bo'ladigan tarzda nima tasarruf qilib yurishib, juda ham nima qulay bo'ladi, yaxshi bo'ladi va shukr shu bo'ladi. Ana endi shukrni qilgandan keyin Alloh taolo ne'matni bardavom qiladi. O'zi Qur'onda va'da berib qo'ygan. La in shakartum la azidannakum. Agar shukr qiladigan bo'lsangiz, qasamki, albatta men sizlarga ziyoda qilib beraman. Ana
har bir ne'mat. Haligi aytganimizdek, ko'z ne'matimi, quloq ne'matimi, sog'liq ne'matimi, oila ne'matimi, tinchlik, omonlik, osoyishtalik ne'matimi, ota-ona ne'matimi, mashina ne'matimi, hovli joy ne'matimi shukr qilsan ziyoda bo'ladi. Shukr qilmasa nima bo'ladi? Kufroni ne'mat bo'ladi. Kufroni ne'mat bo'lsa nima bo'ladi? Ne'matdan judo bo'ladi. Bu dunyosi yu oxirati rasvoyi raddi balo bo'ladi. Qur'oni Karimda shariatda kufroni ne'mat, ne'matga shukr qilmaslik qattiq qoralangan. U ne'matga sazovor bo'lgan taraf yakka shaxsmi yoki butun boshli bir ummatmi? Shukrni o'rniga kufr keltirsa, oqibati yomon bo'lishi qattiq ta'kidlangan. Qasos surasida Alloh taolo asosan Fir'avn bilan Musa alayhisalomning qissasini keltiradi. Shu yerda Musa alayhisalomning qavmidan bir Qorun degan odamni ham qissasi 5-6 oyatda keladi. Qorun Musoni qavmidan edi. U o'zini boyligi bilan qavmini ustidan tajovuzkorlik qildi, hovliqdi. Haddidan oshib ketdi. Alloh unga shunchalik boylik bergan ediki, omborxonalarining kalitini bir to'p eng kuchli odamlar ko'tara olmasdi. La tanu'u bihi al-usbati ulil quvva. Quvvatlik bir usba, bir jamoa, o'sha vaqtning eng kuchli odamlaridan bir jamoasi Qorunni mol mulkini, omborxonalarini kalitini ko'tara olmasdi. Ana uni ko'rib. Mo'min mas qavmlar, va buni zo'rligini qara. Qani endi Qorunda bo'lgan narsa bizda ham bo'lsa, deyishdi. Mo'minlar esa Qorunga nasihat qilishdi. Aytdiki, ابتغي فيما آتاك الله وجه الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. الله سنگ برگن مال الدنيا نشلتر آخرتنا تشوش نقر بني سرقنا آخرتك عجل ثواب توب لك ما إلا بو دنيا دنم نصيبين ونتمن بو دنيا دنم عجل إنما إنا راحتي نقر فراغتي نقر خلال فاق يوبنام بسر. Lekin Alloh senga buncha narsani berib qo'yibdi. Bu bilan sen oxiratni tashvishini qilgan. Alloh senga yaxshilik qildi, sen Allohning bandalariga yaxshilik qilgan deb nasihat qilishdi. U xo'p demadi, yo'q dedi. Utituhu ala ilmin indi. Bundan nima o'zim topganman dedi. Shuni topadigan ilmni bilaman, shuning uchun topdim. Boshqa manda haqqi yo'q buni. Ko'rasan, Alloh berdi, o'ziga shukr demayapti. Men o'zim topdim, deyapti. O'zimni ilmim bor edi, shunga yarasha topdim, deyapti. Kufroni ne'mat qilyapti. Ana o'shuna qilib chiqib, gerdayib, nihoyatda tumshug'i osmonga ko'tarilib, xuddi yerni teshib-o'raganda hovli qilib ketayotdi. Alloh taolo o'zini ham, hovlisini ham, hamma yog'ini yerga yutqizdi. Tamam. Kufrona ne'mat qildi. Ne'mat bergan zotni tanimadi. Shukr qilmadi, oqibati shu. Qorun bitta misol. O'shunga o'xshab boylikka ega bo'lib, shukronasini qilmasdan Xudoni tanimay odamlarning ustidan gerdaysa, oqibati bir xil bo'laveradi. Ba'zi bir ummatlar, katta jamoatlar o'ziga yetgan ne'matni Alloh berganligini tanamay, uni shukrosini qilmasdan kufrroni keltirgan uchun ular ham halokatga uchradi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Daraballohu masalan qariyatan kanat aminatan mutma'innatan. Ya'tiha rizquha ragadan
min kulli makan. Fakafarat bi an'umillah. Fa'adhaqahumullahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah Ta'ala bir misal keltirdi. Bir sahar qishloq bor edi. Omonlikda edi. Tinchlik omonlikda edi. Xotirjam edi. Xotirjam edi. Rizqi har tarafdan kelib turibdi. Bu yoqdan ham rizq kelyapti, bu yoqdan ham kelyapti. O'zi omonlikda, tinchlikda, xotirjamlikda rizq kelganda ham rohatdan yoqimli bo'lib kelyapti. Shu to'xtamasdan kelyapti. Hech tashvish yo'q. Lekin ular shukr keltirmadi. Fakafarat bi an'umillah. Allohning ne'matlariga kufroni ne'mat qildi. Shunda nima bo'ldi? Alloh ularga xavf va ochlik libosini taqtirdi dedi. Ya'ni xavf bilan ochlikni kiygizib qo'ydi ustiga kiyim qilib. Kechagi tinchlikdan, omonlikdan, xotirjamlikdan asar qolmadi. Kelayotgan ne'mat uzildi. Nimadan? Bima kanu yasna'un, o'zlarini qilmishiga yarasha. Qilmishiga yarasha. Ana, Qur'onning haqiqati shu. Yakka odamga ne'mat berib shukr keltirmasa qoringa o'xshatadi. Bir ummatga, xalqqa, jamoatga ne'matni berib qo'yib, o'sha ne'matni qadrini bilishmasa, shukrini keltirmasa, mana u qishloq qolishadi. Xavf xatarni, ochlikni, nochorlikni kiyim kirib, ko'ylak qilib kiygizib qo'yadi ustiga. Bu degani ajramaydi ularni, ajralmas qismiga aylanib qoldi degani. Ana ne'matni qadriga yetis qanchalik ulug' narsa ekanligini shundan bilamiz. Xo'p, endi Alloh taoloning ne'matlari soni yo'q, sanog'i yo'q. Bizga hammasini berib qo'yibdi. Shukr qilishimiz kerak ekan, uncha joyiga keltira olmayapmiz ekan. Ko'proq ne'matni qo'ldan chiqargandan keyin qadrini bilyapmiz ekan. Qanday qilsak shu ne'matni qadrini vaqtida bilamiz. Qanday qilsak kufroni ne'matga o'tib qolmaymiz. Buni izlashimiz kerak ekan. Nima qilaylik endi? Ana, buni yo'li shuki, buni doim Allohni zikri bilan yurish orqali yuzaga chiqariladi. Tinmasdan Allohni zikr qiladi, Allohga muhabbat qiladi, Allohning muhabbatini qozonishga harakat qiladi, yurganda yo'turganda mana shu narsani paydan bo'ladi. Ana shunda Alloh bergan o'zini eslab turgandan keyin bergan ne'matini ham eslashga o'tadi. Uni qadriga yetishga o'tadi. Uni shukrini o'rniga qo'yishga o'tadi. Ana mana shu narsa bizga nihoyatda zarur. Buni Allohning zikrini ibodat orqali qilamiz biz. Besh vaqt namoz bekorga bo'lgani yo'q. Alloh taolo aqimis solata lizikri degan. Namozni mana zikrim uchun qoyim qil. Allohning zikrini eng ulug' ko'rinishlaridan biri hozir tutib yurgan ro'zamiz. Shu bilan birga nafl namoz, nafl roza, Allohning zikri, la ilaha illalloh, Allohu akbar, subhanalloh va boshqa zikrlarni doim qilib yurish kerak. Har bir maqomda o'zining zikri bor. Masjidga kirayotganda o'qiladigan zikr bor. Chiqayotganda o'qiladigan bor. Namozni o'qiyotganda o'qiladigan bor. Bozorga kirganda o'qiladigan bor. Tahoratxonaga kirganda ularni o'rganishimiz kerak. Tilimiz Allohning zikri bilan xol bo'lib turishi kerak. Shunda haligi narsalarga joy qolmaydi. G'iybatga joy qolmaydi, bo'xtonga joy qolmaydi, vaqt qolmaydi, imkon qolmaydi, noshukurlikka imkon qolmaydi. Ana o'shanda haqiqiy banda bo'lib, Robbini tan olib, u zotning ne'matlari qanchalik ulug'vor ekanligini tushunib yetib, ularni qadriga yetiladi, ularni shukri o'rniga qo'yiladi va bu dunyo hamda oxiratning baxtiga, saodatiga
erişiladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'zini ne'matlarini qadrini vaqtida bilishimiz, shukronasini o'rniga qo'yishimiz, doim bu dunyoyu oxiratni baxtiga sazovor bo'ladigan bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbal Alamin, biz aciz bendelerin uluğ Ramazan ayının ahirige gelip özünün uylarından bir uy bulmuş üşbu mübarek mescidde teravih namazını tübetkenimizden son dualar kabul buluş makamıda ve vaktide özünün dualarımızını kabul kılışından umudvar bulgan halimizde özünün emir kılgenin de dua kılmaktamız. Sani o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh ushbu o'qilgan tilovati Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'min va mu'minotlarni bahramand aylagin. Xususan bizni vatanimizdan o'tgan mu'min va mu'minotlarni bahramand aylagin. Bu dahadan o'tganlarni, bu masjidni qurib o'tganlar, unda ibodat qilib o'tganlar, unda hozir ibodat qilayotganlardan va bugungi lahzalarda o'zingga qo'l uzatib duo qilib turgan bandalaringdan o'tganlarini hammalarini bahramat aylagin. Ularni g'ariqi rahmat, shoistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, amali solihlarini hamroh qilib ularni yo'qlab qilayotgan bizning duolarimizni dargohingda qabul aylab, oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sababchi qilgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz. Buyuk Ramazon oyining kunduz kunlari umid bilan tutgan ro'zalarimizni qabul aylagin. Bu ro'zalarimizni gunohlarimizni kechirilishiga sababchi qilgin. Oxiratda esa bizga shafoatchi bo'lib qo'limizdan tutib Rayyon eshigidan jannatga yetaklab kirishini nasib etgin. Alloh buyuk Ramazon oyini kechalarida bedor bo'lib o'qigan taroveh namozlarimizni ham dargohingda qabul aylagin. Ajrini, savobini ko'paytirib berilgin. Xususan o'qilgan Qur'on, qilingan xatmi Qur'onlarni bu dunyoda bizga hidoyatchi yu oxiratda shafoatchi bo'lishini nasib etgin. Alloh muborak Ramazon oyi sharofatidan elimiz, yurtimiz, xalqimiz boshidan o'zingni barakotingni nozir qilgin, rahmatlaringni, mag'firatlaringni nozir qilgin. Parvardigora, barcha ishlarimizni o'ngidan keltirgin, oson qilgin, ravon qilgin, doimo xayr barakada bardavom bo'lishimizni nasib etgin. Alloh, ichimizda bemorlarimiz bor, ularga shifoyi komil bergin. Mushkuli borlarning mushkulini oson qilgin. Musafiri borlarni musafirini hozir aylagin. Hojatmandlarimizni hojatini ravo qilgin. Farzand taraflarga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Qarzdorlarni qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Ilm tarafdagilarga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. O'qishlarini xayrli bo'lib hammaga manfaatli bo'lishini nasib etgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz. Bu masjidni tutib turgan azizlarimiz, muhtaram imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavallilari, masjidni hay'at a'zolari,
qavmlari, ibodatchilari, hamma-hammalarini dinning yo'lida qilayotgan xizmatlarini, ajrini, savobini ko'paytirib bergan. Xatmi Qur'onni, taroveh namozlarini uyushtirishda boshchilik qilganlari uchun ularga yordam berganlar hamma-hammalarini dinning yo'lida, masjid yo'lida mo'min musulmonlarga qilgan xizmatlari barakotli bo'lishi, ularni ajrini, savobini ko'p bo'lishini nasib etgan. Doimo shunday ishlarga bosh-qos bo'lib, xalqimizni duosini olib yurishlarini nasib etgan. Alloh bu muborak masjidni ta'miriga hissa qo'shayotgan azizlarimizni hammalari, tashkilotchilari, ustalari, har tarafdan himmat ko'rsatayotgan, g'ayrat ko'rsatayotgan azizlar, katta-yu kichik hamma-hammalarini o'zingni uyingni obodligi uchun qilayotgan hatto harakatlari, sarfi xarajatlarini barakotli qilgan, ajrini, savobini ko'paytirib bergan. Bular bu dunyoda senga bir masjid qursalar, ularga har birlariga Alloh taolo oxiratda qasrlarni qurib bergan. Ularga o'xshagan himmatli, g'ayratli mo'min musulmonlarning sonini va sifatini ziyoda qilgan. Alloh kelasi yilgi Ramazonlarga ham sog'-salomat, tinch, omon kelib, bundan ham afzal ravishda ko'p bo'lgan holimizda o'zingni ibodatlaringni birgalashib qilishimizda o'zing yordamchi bo'lgan. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Eli yurtni tinch omon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligingni topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Alloh ushbu masjidda hozirda iltijo bilan o'zingga qo'l uzatib duo qilib turgan azizlarimizni sandan so'ramoqchi bo'lgan so'rovlari bor, so'rovlaridan afzalini bergin. Tilamoqchi bo'lgan tilaklari bor, tilaklaridan yaxshisini bergin. Senga qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini bergin. Hammalarini bola-chaqalari, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlar bilan sog'-salomat, tinch omon qilgin. Turli balo-ofatlardan, xavfi xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Eli yurtni tinch omon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannor va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين.